Jamoat transportlari har kuni minglab aholining uzog'ini yaqin qiladigan, xalqimiz qayta va qayta murojaat etadigan xizmat turi. Aholisi tavoraga hujumlashayotgan shahrimiz uchun mazkur xizmat turlariga bo'lgan ehtiyoj kunora ortib bormoqda. Davlatimiz rahbari o'zining Oliy Majlisga va O'zbekiston xalqiga murojaat nomasida ham aynan mazkur jihatga e'tibor qaratib, poytaxt ko'chalarida tartibli va tezkor jamoat transportini yo'lga qo'yish haqida to'xtalib o'tdi. Buning uchun Toshkent shahridagi avtobuslar soni yana 1000 taga ko'paytiriladi. 7 ta yerusti metro bekati ishga tushiriladi. Shuningdek, hududlarda ham yo'lovchi tashish sifatini yaxshilash maqsadida yana 1000 ta avtobus harakati yo'lga qo'yilishi belgilandi. Tizimda yechimini kutayotgan muammolarni bartaraf etish, yo'lovchilarning o'z manzillariga tez va xavfsiz yetib borishini ta'minlash maqsadida qator vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda ish olib borilmoqda. Toshkent shahriga 3 kun davomida 138 ta yangi avtobuslar keltirilishi ta'minlandi. Transport yetishmayotgan yo'nalishlarga biriktirildi. 259 ta avtobus ta'mirlash joiz deb topildi. 50 ta avtobusi hozir oldingi tuzilgan shartnomaga asosan Samarqand avtomobil zavodi mutaxassislar tomonidan kapital ta'mirdan chiqarish ishlari boshlab yuborilgan. 3 kunning ichida 32 ta avtobus ta'mirdan chiqarilib, yo'nalishga qo'shildi. 78 ta haydovchi ishga qabul qilindi. Bu o'z navbatida yo'nalishlarda oraliq intervalni 20-25 minutdan 10-15 minutgacha kamaytirish imkoniyatini bermoqda. Avtobus saroylaridagi eng ko'p muammoli yo'nalishlardagi holatlar o'rganilmoqda. Yetishmovchilik kuzatilgan yo'nalishlarga qo'shimcha avtobuslar ajratildi. Korxonamizda 240 ta avtobus mavjud, 25 ta yo'nalish bor. Hozirgi kunda prezidentimiz tashabbusidan so'ng korxonamizga bir haftaning ichida 16 ta yangi avtobuslarimiz keldi. Bulardan 10 ta oq Isuzu avtobusi keldi va 4 ta MAN avtobusimiz keldi. 12 ta oq avtobusimizni 10 tasini quruvchi yo'nalishimizga qo'ydi. 2 tasini 109 yo'nalishimizga qo'ydi. Hozir bu avtobuslarimiz, yangi avtobuslarimiz yo'nalishlarga qo'yilgandan keyin oldin intervali 30 minut, 35 minut bo'lgandi. Hozir intervalimiz 10 minut, 12 minut intervalga tushgan hozir. Mutaxassislarning aytishicha, avtobuslar vaqtida yetib kela olmayotganiga yana bir sabab tabiiyki yo'llardagi tirbandliklar bilan bog'liq. Shu bois jamoat transportlari harakatlanadigan alohida yo'lak ajratish tajribasi ham bu muammoni qisman bartaraf etadi. E'tibor bergan bo'lsangiz, poytaxtimizdagi Alisher Navoiy, Amir Temur nomidagi markaziy ko'chalarda yo'lning bir qatoriga mana bunday ko'rinishdagi A harfi chizib chiqilgan. Shuningdek, ko'cha chetlariga axborot ko'rsatkich belgilari o'rnatilgan. Yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan bu turdagi yo'laklar jamoat transportlarining tez va xavfsiz harakatlanishini ta'minlaydi. Bunda 1.23 yo'lovchi chiziqlari chizilmoqda, ya'ni A harf ko'rinishidagi chiziqlar hamda 5.9, 5.11, 5.12 va 5.13 tegishli axborot ko'rsatkich yo'l belgilari bilan jihozlash ishlari amalga oshirilmoqda. Yuqorida ta'kidlab o'tilgan belgilar bilan ajratilgan alohida tasmalarda, ya'ni yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan tasmalarda boshqa transport vositalarining o'tib harakatlanishi taqiqlanganligi belgilangan. Ushbu tasmaga, alohida ajratilgan tasmaga o'tib sababsiz harakatlangan haydovchilar uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128 moddasi tartibida bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi miqdorida jarima solinishi mumkin. Bunday chora-tadbirlarni yo'lga qo'yishdan asosiy maqsad yo'llarda ushbu transport vositalarini tezkorligini va sifatini yaxshilash, ya'ni belgilangan manzilga o'z vaqtida yetib borishni ta'minlash maqsadida tashkil etilmoqda. Bajarilgan ishlar natijasida avtobuslar harakatlanishining oraligini 10 daqiqagacha qisqarishiga erishildi. Tez-tez kelyapti avtobuslar hammasi. Bo'sh chiqsa bo'ladi hammasiga bemalol. 20 minutda 15 minutda keladi, lekin 17 ko'p keladi. Tirbandlik kamaygan, har safargidan ko'ra yaxshiroq bo'lgan. Hozir avtobuslar ham ko'p, sonlari ham ko'paygan. Yo'lovchilar soni esa 23%ga oshdi. Ma'lumotlarga ko'ra, shahrimizda har kuni 600 mingga yaqin yo'lovchi avtobuslardan foydalanadi. Aholiga xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash maqsadida 200 dan ortiq avtobus zarur yo'nalishlarga qo'yildi. Bu ishlar natijasida muammoli yo'nalishlardagi avtobuslarning oraliq intervallari ham qisqardi. 8-chi hafta saroyda. 8-chi hafta saroyda. Avtobus qo'yildi. 6 ta edi. Bas 9 ta ishlayapmiz edi. 5-6 minutga qisqardi. U oraga qarab qo'shishyapti mashina buzuq yoki qanaqa chiqmaganiga qarab turib. Misol uchun mana bugun 7 ta grafik bo'lsa hammasi chiqqan. 15 minut interval. Shanba bo'lgani uchun. Agar ish kuni bo'lsa 8 ta mashina 10 minut interval. Shu kecha kunduzda aholiga xizmat ko'rsatayotgan avtobuslar soni 1000 dan ortgan. Yo'nalishlarda avtobuslar sonining oshishi tizimda haydovchilarga bo'lgan talabni ham oshirmoqda. Bunda Ichki ishlar vazirligi va Toshshahar trans xizmat aksiyadorlik jamiyati xodimlari bilan birgalikda bo'sh haydovchi lavozimlarini jamlash maqsadida haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lgan nomzodlar ro'yxati shakllantirilmoqda. Hozirgi kunda mazkur avtopark bevosita Milliy gvardiyani
harbiy xizmatchilar ham biriktirilgan. Bunda korxona rahbarlari, mutasaddilari hamda Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi va boshqa mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikdagi ishchi guruh tuzildi. Hozirgi kunda 114-115 ta avtobus yo'nalishlarga chiqarilmoqda. Oldin ilgari bu bekatlar orasidagi masofa 20-25 daqiqacha fuqarolar tomonidan kutilgan bo'lsa, hozirgi kunda 10-15 daqiqacha qisqartirildi. Yana bundan tashqari 16 ta yangi avtobuslar bilan ta'minlandi. Bajarilgan ishlar natijasida tadbir boshidan buyon 424 nafar haydovchi ishga qabul qilindi. Hozirgi paytda yangi xarid qilinayotgan avtotransport vositalarini zavod ishlab chiqaruvchi tomonidan zamonaviy yong'in o'chirish vositalari bilan ta'minlangan. Bu ya'ni nima? Termodatchik o'rnatilgan. Termodatchik ma'lum bir temperaturada pultga xabar bergandan keyin yong'in o'chirish vositasi dastaklardan chiqib, yong'in sodir bo'lganda butun motorni o'chirish imkoniyatiga ega. Xavfsizlik nuqtai nazaridan hozir zamonaviy texnologiya va texnologiyalarni foydalanib avtomatik ravishda yong'in o'chiriladi va biror bir fuqarolarimizga zarar yetmasdan tezda bartaraf etilib, aniqlangan kamchiliklar yo'q joyida yoki texnik xizmat ko'rsatish postlarida amalga oshirib kelinmoqda. Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati tomonidan jurnalistlar uchun press-tur tashkil etildi. Unda Toshkent shahrida jamoat transportidagi bartaraf etilayotgan muammolar, avtobus saroylaridagi mavjud holat, belgilangan islohotlarni amalga oshirishda ishlab chiqilgan loyihalar to'g'risida jurnalistlarga ma'lumot berildi. Hozir bizda 4-chi avtobus saroyining dispetcherlik xonasida turibmiz. Bu yerda bizani haydovchilarimiz eng birinchi ishi boshlaydigan joyi. Har bitta haydovchida o'zining kartasi bor, o'sha qog'ozli yo'l varaqalaridan voz kechish ishlari olib borilmoqda. Yo'nalish o'ziga yo'nalishni ochadi, qaysi jadvalda chiqishini belgilab beradi, undan keyin u tibbiy ko'rikdan o'tadi. Boyga aytgandek, yo'l transport hodisasimi yoki bir noxush voqea yuz beradigan bo'lsa, bemalol ichki ishlarmi yoki boshqa bir tegishli idoralar uni kirib, bemalol ko'ra oladi, qaysi haydovchi qaysi vaqtda va qaysi shifokordan tibbiy ko'rikdan o'tganligini. Toshkent shahrida 30dan ortiq oxirgi ishoq bekatlarimiz mavjud. Dastlab Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyatining 8-chi avtobus saroyi filiali, so'ngra 5-chi avtobus saroyi hamda 4-chi avtobus saroylari filiallariga sayohat uyushtirildi. Uchrashuv so'ngida press-tur ishtirokchilari uchun davra suhbati tashkil etildi.